Assalomu alaykum, rahmatullohi va barakotuh. Dildoruz kanalining kuzatuvchilari, bugun Sitora qizimiz mana 2-chi imtihoniga keldi. Prezident maktabiga. Prezident maktabini savollari oson ekan dedinga qizim, nisbatan ha? Baronga maxsus maktabga qaraganda oson ekan deyapti, mana topshirib ketyapmiz. Ana, eshitdilaringizmi? Juda ham oson ekan, prezident maktabiniki deyapti. Omad tilab turasizlar. Prezident maktabiga xudo xohlasa qizimiz o'tib ketadi, Sitora. Xudo xohlasa. Ha, mashina qara. Ha, urib jonini ishda. Hozir endi bugun yana Sitora qizimizni duo qilasizlar. Ikkinchi bosqich ham bo'larmish, eshitishimcha. Hozir mashinaga qarab ketyapmiz. Ha, albatta, albatta. Qanday ikkinchi? Yo'q, qabul qiladi. Seni qabul qilmay bo'ladimi? Duo qilib turasizlar obunachilar. Hozir biz Jizzax shahridamiz. Stoyankaga kelyapmiz Sitora xonim bilan. Ekzaminga. Bugun Sulaymon kelmadi. O'tgan safar kutib bezor bo'ldi. Bugun mana o'zimiz keldik. Dadasi, men, Sitora uchalamiz. Ulgurding-a, lekin kirganingda boshlanmaganmikan? Yo'q, kechikmadik. Ha. Kirayapman, boshlandi-ku.